Darvozabonni futbolchi yuqorida to'p yetkazilyapti. Gol Sherzod Karimov. Mana Boye. U 4 metrdan gol ura olmadi. Hozir burchakdan gol urdi. Dahshat. Bunaqasi kamdan-kam bo'ladi. So'zsiz 10-chi turning eng chiroyli goli. Boye Sherzodni biroz tanqid qilgandik. Mana javob. Surxon gol uryapti. Dahshat. Может обыграть Зевнерова и забить еще один мяч. И Шикбаев входит одного, второго. На замахе бьет. 4-0. 70-я минута. Дюсарбек Якшибаев забивает свой второй мяч в этом матче. 12-й в чемпионате. И 3-й за Солигорский Шахтер. Ну, совсем уж поплыли смолевичи. Такая вот обрезка на правом краю от... It's a long corner from Lee Tuck, but the volley from Shakhmadov is just bang into the bottom corner. What a goal from Sanjo Shakhmadov. Чемпионатларда терма jamoalarining o'yinlari ochiq havas bilan qarardik. Olisdan berilgan zarbalar, misol uchun Beckham, Figo. Bir paytlar biz Rivaldo o'ynagan paytida Shohrux Mahmud Hojiyev, Paxtakor futbol klubi tarbiyalanuvchisi navbahor libosida jarima zarbasini amalga oshiryapti. Tilla bola bo'ladimi yo'qmi namanganliklar uchun bu futbolchi? Ko'ramiz hozir. Shohrux tepdi! Gol! Gol! Tilla bola! Shohrux Mahmud Hojiyev! Bunaqa ssenariy ko'rganmisiz? So'nggi daqiqalarda hozir o'yin tugadi. Ekstra taym boshlanadi hozir. Endi bilmadim. Do'stlar, bu yerda bir narsani tushunib hozir gol kiritilgan vaziyatda boshidan kelishib olgandik do'stlar. Ehtiroslar bilan xuddi nima deydi? Bu o'yindan kelib chiqib qoladi. Shaxsan men Nasaf va Navbahorga zarracha ham muxlislik qilayotganim yo'q va bilmayman. Shaxlovchi albatta o'rtada turib shaxlash kerak. Golga berilgan o'sha ehtiros Nasaf gol urganda ham xuddi shunday baqirgandi. Shuning uchun qadrli do'stlar bu joyda bu holatni to'g'ri tushuning. Atmosfera qandaydir muammo yuzaga kelgan bo'lishi mumkin. Tenglashtirilyapti bu futbolchi.
这是第二个角球，奥斯卡开到禁区外围跟上来，哇！上场比赛正好进行的29分钟，艾哈迈多夫这一脚打得太漂亮了，奥斯卡聪明，我们再来看一下，选了一个外围的，而且这球啊不等皮球落地，直接抡右腿打凌空。 转身，Stanzarba， 天马 jamoamiz raqiblar darvozasiga 3-chi to'pni kiritishga muvaffaq bo'ldi. Mana sizga O'zbekiston. Chorak finaldan keyin ishga kirishamiz degan yigitlar o'z so'zlarida turishyapti. Terma jamoamiz 2-ta taymda avvaliga gol o'tkazib keyin dahshatli kambekni amalga oshirib beryapti qadrli futbolchi-qibozlari. Bu Oybek Bozori. Nasaf klubi tarbiyalanuvchisi o'zining mukammal ijrosi bilan fantastik gol ijrochisiga aylandi. Osiyo chempionatini bezayotgan gol. 25-26 metrlar masofa. Darvoza bon. Yo'llangan zarba qanday gol! Super gol! AKMK jamoasi vakillari raqibning xatosidan unumli foydalanishdi. Eh, qanday chiroyli uzatma! To'g'ri darvoza to'riga borib tushgan gol. Botir Ali Ergashev oldingi chizqa chiqib ketdi va natijada gol o'tkazib yubordi. O'zini ko'rsatdi. Golni takror va takror tomosha qilamiz. В 2003 году выбивал Макаби Хайфа. Опасная ситуация, и мяч в сетке ворот. Невероятный гол Эльдор Шумуродов. Это случилось. Вот тот самый тумблер, который должен переключить его в режим, теперь уже не ожидания, а в режим производства забитых мячей. На 9-й минуте Ростов выходит вперед. Классная передача и невероятное в одно касание решение Эльдора Шумуродова замкнуть эту атаку. Смотрите, какой классный пас из глубины. Это Матиас Норман. И ты знаешь, сейчас разделились игроки Ростова на две группы. Кто-то побежал целовать Эльдора Шумуродова. Человек, такая серия прервалась. А параллельно в центре... Знаем, что до сих пор с огромной теплотой. Действительно, просто потрясающе. Феноменальная передача. Вот... мы знаем, что до сих пор с огромной теплотой в Ростове-на-Дону.